Menga qanday ishonsalaringiz, ana songa ham shunday ishonaverasizlar. Xudo xolasa sifatli qilib darvozalarni yasab obunachilarimizga endi minglab desam yolg'on bo'ladi-ku. Necha bir yuzlab obunachilarimizga sifatli qilib darvozalarni yetkazib kelyapti. Keyin bitta K9imiz ham bor. Ashtomon bitta ko'rsatib qo'ying. O'ta noyob darvoza. Xudo xolasa uni qolgan darvozalarni hammasini video obzor qilib o'tib ketamiz. Hurmatli obunachilar. Topitgan pullar birinchi o'rinda halol bo'lishi kerak. Ikkinchi o'rinda qilitgan ishdan bitta odam rozi qilib, siz bilan biz qanaqa ish qilishimizdan qat'iy nazar, mo'min musulmon birodarlarimizni ishini chiroyli puxta qilib, Xudo xolasa obro'nat bersa, topitgan pulimizda baraka bo'ladi. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Namangan viloyati Lolada biz Anasxonda sexida yana biz mehmonmiz. Xudo xolasa bu safar bizni juda ham ko'p assortimentlar va noyob darvozalar bilan Anasxon bizni qarshi oldi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Menga qanday ishonsalaringiz, Anasxonga ham shunday ishonaverasizlar. Xudo xolasa sifatli qilib darvozalarni yasab obunachilarimizga endi minglab desam yolg'on bo'ladi-ku. Necha bir yuzlab obunachilarimizga sifatli qilib darvozalarni yetkazib kelyapti. Xudo xolasa, xudo xolasa. Videoda xullas boshlashdan oldin sizlarga aytib o'tib ketardimki, bitta narsani, mana shu darvozalarga diqqat bilan ahamiyat berasizlar va atrofni kuzatib, nahnavodi behijolat kelaverasizlar. Hozir nechta darvozangiz bor? 1 2 3 4 5 6 7 8. Keyin bitta K9imiz ham bor. Ashtomon bitta ko'rsatib qo'ying. O'ta noyob darvoza. Xudo xolasa uni qolgan darvozalarni hammasini video obzor qilib o'tib ketamiz. Hurmatli obunachilar, musofirdan kuzatib turgan obunachilarimizga asosiy chegirmalarimiz bor. Albatta, albatta. Inshaalloh musofirda yurgan aka-ukalarimizga Xudo xolasa qo'ldan kelgancha eldan imkon qadar arzonroq, sifatli qilib berishga harakat qilamiz Xudo xolasa. Yakatut uzdanman deyishi inshaalloh. Yana bonuslar bor. Jasur aka uchun. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, bizdan yiroqlashmanglar. Videoda oxirigacha kuzatinglar. Mana bu tomondan hozir darvozamizdan boshlab tushuntirib o'tib ketamiz. Inshaalloh. Qani ketdik o'mi? Saki. Ketdi ekan. Xo'p, Anasxon, birinchi bo'lib mana shu darvozamizni qisqacha ma'lumotlarini berib o'tib ketamiz. Inshaalloh qo'ldan kelgancha. Bu darvozamiz, xo'p, iniga 3.45, balandligi 3.50, ikkita yoni tagi 10 shvelerda bo'lgan, ikki qavatli shum izolyatsiya bo'lgan. Mana bu yerlarda polni lazerni strogda egdirib chiqarganmiz. Mana bu yerlar mana nerjevka. Nerjevka. Mana bu yerlarda polni nerjevka bo'ladi. O'rnatasizlar. Endi o'rnatamiz Xudo xolsa, ish jarayonlar endi bo'ladi Xudo xolsa. Mana bu yerlarda ikkita ruchkasi bo'ladi, o'shaydigan. Xo'p, bu darvozamizni Farg'ona viloyati Qo'qon g'unnaydi. Farg'ona o'zimizga Xudo xolsa YouTube platformasida ko'rib, mana ishimiz yoqqan ekan, inshaalloh zakaz berdilar. Xudo xolasa. Juda chiroyli chiqibdi lekin darvoza. O'ziga xos bir endi misol bir-biridan farq qiladi-ku darvozalar. Albatta, albatta, aka, albatta. Xo'p. Bu darvozamizni buni gapingiz bo'lib oldim. Bir og'iz. Mana ishlovlariga ahamiyat berasizlar, hurmatli obunachilar. Ishiga javob deydi-yu. Xudo xolasa. Har bir elementni o'zini stanovga o'zida kirib, egdirib chiqarganmiz, aka. Yomg'irda hali namgarchilik ob-havolar bo'lganda ham Xudo xolasa zanglamaydi. Xudo xolasa usti yopiq javob bo'lsa Xudo xolasa zang chiqarmaydi. Birinchi maqsad topitgan pullar birinchi o'rinda halol bo'lishi kerak. Ikkinchi o'rinda qilitgan ishdan bitta odam rozi qilib, siz bilan biz qanaqa ish qilishimizdan qat'iy nazar, mo'min musulmon birodarlarimizni ishini chiroyli puxta qilib, Xudo xolasa obro'nat bersa topitgan pulimizda baraka bo'ladi. Xo'p, bu darvozamizni 1 kvadrat metrni 1,350,000 so'mdanga O'zbekiston bo'ylab ustunovka qilib beramiz. Ikki qavatligi. Shum izolyatsiya bo'ladi. 1,250,000 qilsa bo'ladi. O'zi YouTube platformasida ko'rsangiz, bu darvozani ko'pchilik 1,400,000, 1,450,000, 1,350,000 so'mdan originalini oberib, Xudo xolasa ustunovka qilib beramiz, Xudo xolasa. Yashing. Eldan 100,000-200,000 Xudo xolasa, Xudo xolasa qo'ldan kelgancha inshaalloh. O'zi aytib ham qo'ydingiz o'zi. Xudo xolasa, Xudo xolasa. Keyingi darvozamiz mana 2023 yilda eng trendda bo'lgan darvozamiz, nerjevkali darvoza. Haytek fasonda. Haytek fasonda. Har bitta elementlarimiz o'zini lazerni stanovda egdirib chiqarganmiz. Ramkalari 6 ga 4 1.5 stenkada bo'lgan. Mana bitta narsaga e'tibor beramiz. Mana bunisi nerjevka. Xolasi alkofon o'zidan qilib beramiz. Buni o'sha qorasi bor, xo'p, manaqa tilla sveti bor. Xo'p, mana buni lazer listimizni ko'pchilik ahamiyat berasiz, YouTube platformada ko'rsangiz ham. Mana bu yerdan pun o'zini suvarga urib chiqiladi. Suvarga urgandan keyin buni chaqlab, mana suvarga tekkan joyi zamaska qilinadi. Hamma bir tekisda zamaska. Endi biz buni zamaska qilmaganmiz biz. Nima uchun zamaska qilmagansiz, uka desangiz, biz yana bir yangilik qilamiz dedik. Buni o'zini orqa tarafida o'zi elementi bor, qotirib qo'yganmiz. Mana buni o'zini baqa o'lib, tagini artib tozalab, mana bu listimizni ham orqa tarafini tozalab turib, yana qotirib qo'ysak bo'ladi. Ha, agar buni biz suvarka qiladigan bo'lsak, uyda ayollar yuvishda darvozani mana bu yerlarga chang o'rnatib qolsa,
artı bo'lmaydi. Qiyin qachilik bo'ladi. O'shaning uchun biz har bir element orqa tarafidan o'zim qotirib qo'yganmiz. TV'deki elementlerimiz uzayan bakı ölünedi. İçini artıp sozalıp yanı kotırıp koyulsa böyledi. Yeşil. Bu da korusu maksatka muhuk böyledi. Yürgenden taklilerini ölçüp koyduğumuz bir emin usul çıkıyor deriz. Manette zang falan okumaydı. Bu da korusu. Bunu kvadrat kançadan getirdin? Bunu bir kvadrat metrini 1.300.000 Özbekistan boyla bir sınıfka kılıp veririz. En orijinalini. Ha. Eğer 1.200.000, 1.100.000'den kılıp veririz. Listi yüp kalaşardı. Ha, listede farklıydı, profillerde farklıydı. Fakat liste uzamaz. Listimiz 1.8 bo'ladi, bunisi ham, bunisi ham. 1.8 list bo'ladi, birinchi qavati ham, ikkinchi qavati ham. Muchakkalar pulni energiya bek bo'ladi. 1.300.000 so'mdan ikkita yo'ni tagi shivellar bo'ladi, O'zbekiston bo'ylab. Inshaalloh dastavkamiz bor, olib borib, ustunovka qilib beramiz, xudo xolisa. Kimga shunaqa darvoza kerak bo'lsa, xudo xolisa, pastdagi nomerlarga aloqa chiqaveradi, xudo xolisa. Xo'p, bu darvozamiz ham bir ajoyib. Bu. Ha, bu darvozamiz ham soqqali darvoza deyiladi. Soqqali darvozani yangicha ko'rinishda, yangicha fasonda bo'lgan. Mana bu yerlar pulni shirshavli ishlatganmiz. Obязательно mana ko'rsangiz, vibralantirib chiqamiz hamma yog'iga. Bu darvozani boshqa darvozalardan yaxshi tarafi, darvozani yuvganimizda mana bu yerlarga suv o'rnab qolmaydi. Zanglamaydi. Ha, bu yerdan suv tushib ketadi. Bu narsalardan pulni o'zini sinovda igdirib chiqarganmiz. Mana bu yerda ham 2 qavatli. Mana bu yerlar mana sinovni o'zida igdirib chiqarganmiz. Endi bitta narsani e'tibor berib o'tkazamiz shu darvozani. Xo'p, bu darvozamizni 2 qavatli. 2 qavatligini misol 1 kishi 1.100.000 dan qabiraman 1 qavatligini yo 1.000.000 dan qabiraman. 2 qavatligini 1.200.000 yo 1.300.000 deb kvadratga 150.000-200.000 qo'shilishi mumkin. O'zi asli bu darvozaga 150.000-200.000 qo'shilmadi kvadratiga. Nimaga desangiz, mana bu listimiz bilan, mana dilamiz bilan, mana bu dilamiz bo'ladi xolos 2 qavat. Abzatil manolar ham 2 qavat bo'ladi, taqdir. Endi unisini hisob qilmaymiz. Mana bu 2 ta list ketadi xolos. Misol biz 1 qavatligini originalini 1.150.000 so'mdan qilib bersak, 2 qavatligiga 100.000-150.000 dan qo'shilmaydi kvadratiga. 150.000 dan qo'shilsa, misol 3.5-3.5 darvozaga 1.600.000, 1.700.000 qo'shilib ketib qoladi. Bizda unaqa emas. 1.150.000 so'm bir qavatligini 8.000 so'm opsh narxiga qo'shiladi. 1.150.000 so'mdan bo'lsa, misol 10 kvadratli darvoza 11.5 million bo'lsa, 2 qavatli qildiraman deysa, o'sha narsa 11.5 million bo'lmadi, 12.300.000 so'm pul qo'shilib qoladi. 8.000 so'm opsh darvozaga qo'shiladi. 2 qavatli bo'lganiga. Agar biz buni 1.150.000 so'mdan sizga bir qavatligini, 2 qavatligini 1.250.000 qilib beramiz desa, 100.000 dan bo'lganda 1.250.000, 1.300.000 qo'shilib ketib qoladi. O'zi asli 2 ta list narx qo'shildi xolos-da. 2.000-3.000 qo'shilib ketmadi 2 qavatli. Endi ko'pchilik darvoza zakaz berishgan insonlar bu darvoza sohasida yurishmagan-ku, buni bilishmaydi. O'shani aytib qo'ygan maqsadga muvofiq bo'ladi. Opshi darvozaga 8.000 so'm pul qo'shiladi narxiga. Xo'p, bu darvozadan juda ko'plab obunachilarimizga o'rnatgansiz. Albatta, albatta. Xo'p, yaqin yuzdamanda legendarni darvoza dedi. O'sha mashhur darvozalarimizdan, hurmatli obunachilar. Toshkentli akalarimizga juda ham ko'plab zakazlar bo'lgan. Shaxsan men o'zim guvohi bo'lganman. Yasalayotgan joyida ham, bitgan holatida ham ko'rilgan. Toshkentdan, Samarqanddan, Voha taraflaridan, o'zimiz Vodiydan ham juda ko'pchilik shu darvozadan mana 2023 yil eng trendda bo'lgan darvoza. Mana siz xudo xolisa sizning kanalingizni ko'rib, mana zakaz berishdi. Inshaalloh qo'ldan kelgancha sifatli, chiroyli qilib, xudo xolisa olib borib, ustunovka qilib berib turib, bitta narsaga ahamiyat beramiz. Darvozani nimasiga desangiz, asosan biz qanaqa darvoza qilishimizdan qat'iy nazar silliq ishlamiz. Germetex chutr sepmaymizda. Blitz top turibdi. Ha, Blitzkini Germetex sepsa bo'ladi. Germetexni Blitzkini o'ldiradi darvozani kachfesini. O'shanga uchun biz iloji boricha silliq ishlamiz. Xohlasa bu darvozamiz glansiy bo'lgan. Lak sepganimiz hisobiga yaltiroq chiqadi. Xohlasa matviy qilib beramiz yaltiramadan qilib. 2 qavatli darvozamiz O'zbekiston bo'ylab eng original full variantini 1.250.000 so'mdan. 3 qavatli bo'lsa 1.350.000 so'mdan olib borib ustunovka qilib beramiz. Xo'p, yana bitta narsa bor bu yerda. Nima narsa bor desangiz, xo'p, bizga inshaalloh mana sizning kanalingizdan ko'rib zakaz qilishsa, kelishsak, darvozani olib borib uylarga ustunovka qilib beramiz. Agarda biz aytgan darvoza uy egalariga yoqmasa, darvozani bezatkaz qaytirib olib kelaveramiz. Nima uchun desangiz, qachonki siz bilan biz qanaqa ish qilishimizdan qat'iy nazar, bir kishini rozi qilib pulni olsak, na topgan pulimizda baraka bo'ladi. Agarda norozi qilib pulni olsak, baraka topmaymiz. Bizga o'shanga uchun qachonki bitta insonni rozi qilib pulni olsak, xudo xolisa topgan pulimizda baraka bo'ladi. Hammamiz ham sababi tirichida nafaqa rozi deyishadi. Xo'p, bu darvozamizni
Kısaca tanışıp oturup ötemiz indi. İniği 3 metre, balalığı 3,5 metre. Bu ramkanın içi. Ramkanın içi? Hı. 35 santimetreden ikisi çekkesi, adnaliçkesi var. Kevge 40 santimetre çıkan. Oşanda darvozamız 2 santimetre, 2 yönünde 10 santimetre kırgan solamamız. 3 metre böse 3,70 böyledi. Balalığı 40 santimetre bile 3,90 böyledi. 3,90'ı 3,70 böyledi darvozamız. Maşı darvozamız? Maşı darvozamız. Tevde kovinli gülleri var. Harbette elementimiz uzun. Suvarki kılınmadan. Kotirib qo'yilgan, baqa o'lib, yana tegini artib tozalab, yana qotirib qo'ysa bo'ladi. Suvarga qilsa etini artish ham, tozalash ham qiyin bo'ladi. Tozalash oson. Albatta, mayda har bitta mayda element gullarimiz o'zini ham qotirib qo'yganmiz, baqa o'lib, tevada gullarni hammasini. Yana bo'shatib, teglarni artib tozalab, yana qotirib qo'ysak bo'ladi. Bo'ladi. Ha, inaki bitta narsa e'tibor berishsa maqsadga muvofiq bo'ladi obunachilarimiz. Nimaga desangiz, mana shunaqa darvozalarning ko'pchiligidan shikoyat tushadi. Darvoza 1 yil, 2 yil o'tmasdan zang chiqaraverdi deyishadi. Endi zang chiqarmasidan asosiy maqsad bunaqa darvozalarga arkeli darvoza bo'ladimi, qanaqa darvoza bo'lishidan qat'iy nazar, mana bu yerlarga suv o'rnatadigan joylarning o'zini bez svetni germetikka tutarsa, shikoylabkadan ko'ra, endi zang fang chiqarmaydi, shikoylabka moyilli ko'proq bo'ladi suvga, sinishga, ha. Germetikdan suv o'tmaydi. O'shaning hisobiga zang ham chiqarmaydi uncha-munchaga. O'shaning uchun buni o'zini iloji boricha mana bu yerlarni arka joylarning o'zini bez svetni germetikka qilish kerak. Mana xudo xolisa yillar davomida xizmat qiladi. Shuni o'shnaqa narsalar qilib kelyapti. Xudo xolisa o'shnaqa narsalar qilib beramiz, xudo xolisa hamma narsini inshaalloh kelishuv asosida. Mana shu darvozamiz bitta-bitta lak bosib qo'yasiz. Xudo xolisa darvozamiz yo'q qilib bitta lak bosib qo'yasiz. Mana shunday qilib yasab olish ham oson bas-da. Albatta, albatta. Necha kun mehnat qilasizlar mana shu darvozani, bitta darvozani yasash uchun? Bu darvozani endi 30 kun, 35 kun olamiz zakazni. Xo'p, o'zi bir haftada bitadi, suvarkadan chiqadi. Bir haftada kraskadan chiqadi, 15 kun. Endi 10 kun, 15 kun insongachilik. Biz plus bilan aytamiz, qo'shib aytamiz, 30 kun, 35 kunda xudo xolasa olib borib, ustunovka qilib beramiz. Agarda uylari razmerlari kattaroq bo'ladigan bo'lsa, 4 metr yo 4,5 metr bo'ladigan bo'lsa, bizga yozishsa biz o'sha 4 metrlik ishga alohida bo'ladiganlar ham bor, ularning ham rasmlari bor, videolari bor, tashlab beramiz. Xudo xolasa qaysi biri ma'qul kelsa, inshaalloh imkon qadar xalqimizdan o'zimizdan qilib harakat qilamiz xudo xolasa. Gap yo'q. Xo'p. Endi Anasxon, bu darvozamiz. Xo'p, bu darvozamiz Farg'ona viloyati Qo'qonga o'rnaydi. Darvozamiz diplomat darvoza deydi. Darvozamiz iniga to'ri 20. Balalligi 3,16 bo'lgan, ikkita yoni tagi 12li rossiyalik kishveller bo'lgan. Listimiz 1,8 list, 2 qavatli, shum izolyatsiya bo'lgan, utepli til bo'ladi. Oshiq-mashiqlarimiz pochimli bo'ladi. Ochilib yopilishi yengil bo'lish uchun TVD profillarimiz 12 ga 8 profil bo'lgan. Ramkalarimiz polni 8 ga 4, 1 7 sentga deb bo'ladi. Xo'p, mana yaqinroq ko'rsatsangiz, bitta narsani bir tanishtirib o'taman. Har bitta mana bu elementlarni ko'pchilik mana bu kvadrat qo'yadi, mana ikkinchi qavatini qo'yibdi, mana bu suvarka qiladi. Mana bu yerga chaqlab zamaska qiladi. Biz mana shu narsadan bitta narsani o'zini stenogga igirib chiqarganmiz. Mana bu yerlarga zamaska, suvarka tegmaydi. Tegmaydi. Ha, zamaska tegsa ham qam qotib qoladi, to'g'risi. O'shaning uchun iloji boricha biz mana bu yerlarni pulni o'zini egdirgan. Egdirib chiqarganmiz. Mana bu yerlarda umuman suvarka degan narsa yo'q, zamaska degan narsa yo'q. Xudo xolisa qo'ldan kelgansa inshaalloh qildik. Xudo xolisa egalari ham juda xursand bo'ldilar. Xo'p, bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 1 million 500 ming so'mdan eng zo'rini, fullini xudo xolisa O'zbekiston bo'ylab ustunovka qilib beramiz. O'shanda 12 ta shveller bo'ladi, 2 ta yoni tagi, 2 qavatli bo'ladi, shumka bo'ladi xudo xolisa. Hamma original bo'ladi, 1 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Buni ham listlari qalinlashib, yupqalashishga qarab turib narxlar o'zgaradi. Bu darvozamizni 1 million 200 mingdan qilsa ham bo'ladi, 1 million 250 mingdan qilsa ham bo'ladi. Faqat ketadigan metrga qarab narxi ko'tarilib tushadi xudo xolisa. Gap yo'q. Xo'p, keyingi darvozamiz. Xo'p, keyingi darvozamiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahriga o'rnatamiz xudo xolisa bu darvozamizni. Soqqali darvoza deyiladi. Xo'p, bu darvozamiz ikkita. Mana bu ko'rib turgan darvozangiz bu garaj darvozasi, asosan mashinadan kirib chiqish uchun. Yonidagi bolachasi esa alohida kirib chiqish uchun. Ikkovi bittading? Ikkovi bitta. Yonma-yon o'rnatiladi xudo xolisa. Xo'p, bu darvozamiz katta darvozamiz iniga 3,45, balaligi 3,30, ikkita yoni teversang 10ga 10 profilda bo'lgan, stenkas qalin, tagi 10li shvellarda bo'lgan, ikki qavatli bo'lgan, shum izolyatsiya bo'ladi. Xo'p, bu darvozamizni 1 kvadrat metri 1 million 300 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab ikki qavatligini. 1 million 240 ming so'mdanga bir qavatligini, 1 million 240 ming so'mdan bir qavatligini olib borib, ustunovka qilib beramiz.
bu darvozamizdan yoksa pul bilishadi, yo'q bo'lsa qaytarib olib ketaveramiz. Lavzlar xudo xolasa. Lavzdan qarshi yo'q xudo xolasa. Yoqmay qolmasa kerak endi shunchalik mehnat qilinyapti. Qo'llangancha mana ularni ham ko'rsangiz, ko'pchilik butcha chaspa qo'yadi, yo truba qo'yadi, yo glat qo'yadi. Biz buni o'zini emas, sinovni o'zini yig'ib chiqarganmiz. Mana bu yerdagi suvarka, shkolovka ishlamaydi. Faqat mana chok ko'ziga ishladi xolos. Tushunarli. Xo'p, endi bu darvozamizchi. Bu darvozamiz ham, bu darvozamiz bilan bitta, bu darvozamiz endi kichkina eshigimiz, ikkita yo'ni, tagi shvellar bo'lgan, ikki qavatli bo'lgan. Tevelar mana lazerni bo'lgan. Endi u egalari havo aylanib tursin, sal yorqroq bo'lsin deganlar uchun tevelar mana lazerni gullar qilib qilib berdi, xudo xolasa. Bu darvozamiz ham, bu darvozamiz ham bir xil. Narxi bir xil. Ha, narxi bir xil. 1,300,000 so'mdanga, 1,240,000 so'mdanga, xudo xolasa. Obor o'rnatib beramiz O'zbekiston bo'ylab. Ha, bu darvozamiz esa mana shtampovka darvoza deyiladi, ya'ni pechatli darvoza. Pechat. Ha, bu darvozamiz 8-6 profil bo'lgan. Taglari 50 shvellar bo'lgan, 6 g'otor 1.5 stenka. Obizatel mana vibr aylantirilgan, hamma yog'iga. Listimiz bu listimizdan 1.3, mana bu ham 1.3. Pastligi. Ha, ko'pchilik 1.3 deydi, mana shuni o'zini qilib beradi xolos. Asosan biz taglarni o'zini ham zakazni qilib bu Namangan shahriga o'zimizga o'rnatdi. 1.3 ta qilib berdik. Egalari endi mustahkamroq bo'lsin, quyoshga qaragan umri uzoqroq bo'lsin deganlarga taglardan toza gruntovka, bankovoy toza GK2 krasi sepdik, lakli bo'ldi xudo xolosa. Bu darvozamizni 1 kvadrat metri O'zbekiston bo'ylab originalini 600 ming so'mdan xudo xolosa olib borib, ustanovka qilib 600 ming. 600 ming so'mdan qilib beramiz. Endi 300 minglik darvozalar ham bor kvadrati. 250 mingdan qilib beramiz. Pechatli darvoza. Ular o'tayib qoladi, ha? Yo, ular endi adrenalinda oka. Bir yil turib turmasdan zangi chiqaradi oka. Kraskasi ko'chib ketadi. Endi qilgan garishi 1 million o'y qilinadi. Inshaalloh yaxshisini, sifatligini, kashfini qilishda xudo xolosa maqsadga muvofiq bo'ladi xudo xolosa. Gap yo'q. Endi mana darvozalarimizni qira oladimizmi yo hozirgi kundagi eng trenddagisi deymizmi? Bu darvozani yasashibdi-yu, lekin nom qo'yishalmayapti. Nomini endi xudo xolosa qo'yib berasizlar. Bu darvozani bora K9 deb nomlaymiz. Bo'ldi, siz nima desangiz yo'q xudo xolosa. Bu to'yxonaga o'rnaydi. Bu ha, Andijon viloyati bo'zga. Olibdi bo'pti darvoza. To'yxona bo'lmaydi. Xo'p, bu darvozamizni hozir bitta narsani ko'rsatib o'tasiz. Xo'p, mana bu yerlari polni nerjevayka bo'lgan. Qop 3 qavatli bo'lgan. Mana orqa taraflari ham mana ochib ko'rsatib beramiz. Mana orqa taraflari ham nerjevayka mana. Orqa tomoni ham nerjevayka. Ko'rsizlar mana. Oldi orqa bir xil xudo xolosa hamma yog'i. Orqa taraflari ham xuddi shu holatda bo'ladi. To'yxonaga endi sal olib taraq bo'pti-da. Ha, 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 endi bejirimamiz bo'lmaydi-ku xudo xolosa. Nech qavat bu? 3 qavatli bo'lgan, oka. 3 qavat. 3 qavatli. Oldi orqasi xuddi shu holatda bo'ladi. Shumkalari ham bo'lgan. Shumkalari ham bo'ladi. Nechilik listdan foydalanamiz? Listi 1.8 list bo'ladi, oldi orqasi shirshavli list bo'ladi. Aha. Profillarimiz 2-2 stenka bo'ladi. Xo'p, pochimlarimiz ham toza pochimli bo'ladi, Rossiyadan keladi. Xudo xolosa bu darvozamiz 1 kvadrat metrini 1,900,000 so'mdan qilib beramiz xudo xolosa. 1,900,000. 1,900,000. Mana shunaqa nozik joylarga yasab beramiz. Xudo xolosa. Mana kerak bo'lsa bundan ham boshqacha bir bundan ham boshqacha stilda qilib beramiz xudo xolosa. Bu yonlardagi nimalari bu? Xo'p, mana bu darvozamiz, xo'p, Samarqand darvozasining kletkasi. Alohida yana bitta kirib chiqadigan eshiklari bor ekan. Okamiz zakaz qildilar. Mana bu yerlarda qovunning gullari bo'ladi. Xudo xolsa, bu ham o'sha bilan bitta. Mana bu eshigimiz esa mana lazerni o'zi ko'rsatgan darvozamizni, u darvozamizni eshigi ichida bo'lgan, 3 qanotli bo'lgan alohida. Alohida kiradigan eshigi, keyida lazerning gullarigacha bor. Pulni buni endi xudo xolosa, pachkalab xudo xolosa Isuzuga yuklaymiz Toshkentga inshaalloh. Gap yo'q. Hozir bo'ldi ham tayyor darvozalar ko'rsatdik. Ko'rsatdi xudo xolosa. Hurmatli obunachilar, mana xudo xolosa, mana shu ekranda nomer, Anasxonning nomerlari, xo'p, Telegram, WhatsApp, Imo hamma narsa bor. WhatsApp, Imo bor. Hamma yo'qda. Xo'p, musofirda yurgan aka-ukalarimiz ham ko'ngilni to'q qilib, manga ishangandek, baqa ishanib, aloqaga chiqib o'rasizlar. Xudo xolosa, aka, darvozani misol uchun zakaz qilsa, mana mana shu darvozadan menga bitta yasab bering desa, razmerlarini olib o'lchasalar, yana qabaqa qilsalar, qanchada tayyor qilib berasizlar? Xo'p, shu darvozamiz 30-35 kunda tayyor qilib beramiz, xudo xolosa. Bunigacha vaqt topib berganda? Ha, buniki vaqt ko'proq oladi. Mana darvozalarimiz bo'lsa, o'sha 20 kun, 25 kunda bitadi. Narigilardanchi, misol. Narigilar shunaqa 20 kun, 25 kunda. Lazerli darvozamiz ham, o'sha nerjevikli darvozamiz ham 20 kun, 25 kunda bitadi. Endi bu darvozamiz o'ziga yarasha ish ko'proq. O'shaning hisobiga ozgina muddat cho'ziladi, xudo xolosa. Lekin qilib beriladi. 35 kunda xudo xolosa qilib beriladi. Cho'zmasdan qilib beriladi mana. Hurmatli obunachilar, xudo xolosa aloqaga chiqaverasizlar. Yana bundan tashqari ham fasonlar bor. Albatta. Misol uchun bir necha xil fasondagi nimalaringiz bor? Xo'p, darvoza qaysi bir darvozani tashlashsa yoki menga shunaqa darvoza kerak deyishsa, biz Telegramdanmi, WhatsAppdanmi, Imo'dan bo'lsa,
biz katalogdan tashib beramiz. Aha. Endi darvozaning katalogida rasm ko'p, 1000 ta, 2000 ta rasm bor. Rasm jo'natib beramiz, ko'rishadi. Qaysi biri ma'qul kelsa, o'shasini qilib beramiz. Agar o'zlariga yoqqan darvoza bo'lsa, Murod darvozani ko'rishgan bo'lsa, o'sha darvozani o'zi qilib Xudo xohsa qilib beramiz. Qilib beringlar. Birga-bir qilib. Birga-bir qilib Xudo xohs qo'ldan kelgancha. Yap yo, inshaalloh. Hurmatli obunachilar, hammaga omad. Ilohim, yaxshi kunlaringizga mana shunaqa xonadoningizlarga darvozalarni o'rnatib, nima deydi? İnşallah. Chiroyli qilib hali yursalaringiz biz xursandmiz. Kelaverasizlar. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'ling.